Yalğın, yalğın. Hay, hay. Vay keçirəsən. O taşın özü ekansan. Nima dedin? Yok, aytmoqchiydim ki, olov ekansan. Voy, noto'g'ri gapirdim. Gapingni bo'laman. Ha, mayli. Men boshlig'ingni kutyapman. Shunday ekan, bu yerdan daf bo'l, ko'zimdan yo'qol. Bugun Gayelni kutganingning foydasi yo'q, chunki u Ayra Boldingning ashaddiy muxlisi va Vic Bades. Va nihoyat jangda tok-tok. Unda kechirasan, men ham stadionga ketdim. Chunki kecha o'yin uchun chiptalar sotib olganman. Chiptalar? Ortiqchasi ham bormi?